Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz. Va sizlarga kanalimizda har doimgidek eng yaxshi barakali xisori qo'ylarni ko'rsatish bilan videolarimizni boshlaymiz. Do'stlar, kanalimizdan uzoqlashmanglar, obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Biz sizlarga O'zbekistondagi Surxondaryodagi eng yaxshi xisori qo'ylarni ko'rsatamiz va qo'ylarimiz haqida to'liq ma'lumotlar berasiz. Faqat siz bizning kanalimizda eng yaxshi sariq xisori qo'ylarni tomosha qilishingiz mumkin. Demak, qo'ylarimiz soni nechta edi Hasanjon? 25 ta. Demak, mana bu yerda qo'yimiz bor. Bitta bolachasi bilan 26 ta. Ha, u ham hisobda endi. Ha, ye, u ham jon boshiga hisob. Ana shunday. Demak, sizda yana tug'adiganlaring bor nasib bo'lsa. Ichidami? Ha. Bo'g'ozlari bormi? Bo'g'ozlari bor. Aniq bo'g'oz, men 50 kelikmi? Ichida anig'i ham bor, 50 kelik ham. Anig'i ham bor, 50 kelik ham bor. Ha. Yaqinda qo'shganlari ham bormi ichida? Qo'chqor qo'shilganmi, qo'shilmaganmi hozir? Qo'chqor chiqmaydi aka. Ha, qo'chqor ichida yurgan. Ichida yurgan. O'shaning uchun hozir 50 kelligi ham bor, qo'chgani ham bor, shuning uchun aytmoqchisiz. Yaxshi. Chunki qo'chqor chiqmaydigani asror. Qo'ylar titilib ketyapti. Qarang. Bularda yoshlari qanaqa? Yoshi asror aka, 2 tish, 4 tish, 6 tish. Ko'proq 2 tish, 4 tish, 6 tish. Ha. 8 tishi ham bor asror aka. 8 tishi ham bor. Yaxshi. 3 tugan qo'y aka. Aha. Durus, durus. Bo'ladi. Bo'l, indamang. Xo'p, xo'p qo'yavermang. Normal. Xo'p, Asanjon. Ha, demak, bularni, voh, qo'zichog'imi? Onasi qaysi buni? Buni onasi mana, mana shu. Ha. Qo'zichoq bonuskada? Bonuska asl. Qo'zichoq bonuska. O'zini qarang, onasi ham, o'zi ham sirg'a anosi bor. Sirg'asi bor, ha? Ha, yaxshi, yaxshi. Qarang, bonuska deganda o'zi bonuska biror narsa qilib beryapsizmi mana oldingi qo'ylarga? Qayirib keling. Bonuska dastavka qilib beryapsiz aslida. Dastavka qilib beryapsizmi? Dastavka qilib beryapsiz. Qaysi qo'yni qayerga dastavka qilib berdingiz? Farg'onaga sotdik, olib berdik. Ha, buni oldingisini Farg'onaga berdingizmi? Farg'onaga berdim. Farg'onaga, ha, ha, ha. Farg'onaga berdim. Ha, vodiyda arzon deb yozishadi-da. Bizda arzon deb yozishadi-da, lekin olishadi. Nimaga unday? Nima deb o'ylaysiz? Endi mol tushunmagani ham bor, tushunganlari ham bor. Ha, ha, ha. Tushunmaganlar qimmat deb yozaveradi, tushunganlar indamay olaveradi demoqsizda. Ko'p Farg'onadan ko'p olishyapti. Hazil-hazil ko'p olishyapti. Ola qo'zilarimiz ham optimga ketib qoldi. Bonusi borlari ham Farg'onaga ko'p olishyapti. Mayli, barakasini bersin. Biz ham mana shu maqsadimiz shu xisori qo'ylarni O'zbekiston bo'ylab tarqatib, mana shu odamlarni xisorichilikni rivojlantirish, xisorini haqiqatdan bilish, chunki hamma narsani chiqarib, buni ham xisori, uni ham xisori deb, jaydarni ham xisori deb, hamma qo'yda xisori, xisori deb sotish natijasida odamlarda o'sha xisori qo'y, oddiy jaydarlarni xisori deb sotish natijasida xisori qo'y shu ekan degan immunitet past ekan, kichkina ekan, mayda ekan, yoki ko'p kasal bo'lar ekan, unaqa unaqa degan noto'g'ri tushunchalar uyg'onib qolgan. Lekin biz shu tushunchalarni odamlar orasida mana уже 1.5-2 yilga yaqinlashyapti. Dekabrga 2 yil bo'ladi faoliyatimizda ancha katta yutuqlarga erishdik va qo'ylarimizni barakali xisori qo'ylar ekanligini xalqqa ko'rsata olib berdik. Asanjon, bularni narxini kelishaylik. Narxini. Do'stlar, soatimiz 2. Juda kun issiq, kecha juda issiq bo'ldi. Hali yana shu 17-sigacha juda issiq ko'rsatyapti. Haqiqatda issiq bo'lyapti do'stlar. Hasanjon, vaqt cho'zmaymiz. Nech bilan qilib berasiz bularni? Kelishtirib ayting faqat. Asror aka, bularni bir joyga o'sa shu qo'ziliqning ichida 33 dan qilib beraman aka. 33 dan? 33 dan qilib. Hozir bori shumi yana bormi? Bu bolalari bor, 10 ta tusog'i bor. Bundan tashqari hozir yana bor. Yana 10 ta tusog'i bor. Ular narxi qanaqa bo'ladi? Ular bunga qaraganda yengilroq bo'ladi. Narxi? Ha, lekin bular bolasi. Hammasi 40. Bularni bolasi. Bolasi. Bularni yo 33 ko'ngilli yaqinlashtirib aytavering Hasanjon. Kelishtirib chiroyli qilib. Bunday. Qo'ziliq ichida, dastavkas ichida. Dastavkasi ichida, qo'ziliq qo'y ichida. Ya'ni ham o'zimizniki mana Farg'ona yana kelsa, aha, 100 yana kam beraman, 32 dan beraman. 32 dan berasiz. 2 marta, 3 marta Farg'onaga sotdim-da. 3 marta ham Farg'onaga sotdingizmi? Farg'onaliklar sizni yoqtirib qopti-da znachet. 3 martadan beri Farg'onaga sotadigan bo'lsangiz. Farg'onaga o'zimni hojakalmonga beryapti. Ha, ha, salomat bo'lsin, salomat bo'lsin. Boya aytganimizdek, biz ham shuni tarafdorimiz. Bitta siz emas, ko'pchilik Farg'onaga ko'p qo'y sotilyapti. O'sha aytganimizdek, tushunganlar o'zi sekin muomala qilaveradi. Xo'p, Hasanjon, bularni nechi pullan beramiz? Bularni yana kelishtiring.
Yana kelishtiring. Ey, yana Farg'onaga ketsin, ketsa ketdi de. Andijonga ham soting, ey, Namanganga ham soting, faqat Farg'onaga sotmang. O'zining ichida dastavka qilib beraman aka. 3200 dan bonus qo'zisi. Qo'zi yana dastavka. Yana dastavkasi ichida. Shunda 3100 dan tushib qoladi-da. Shunday desam bo'ladi. Barakasini bersin do'stlar. Barakasini topsin, barakasini bersin. Ortiqcha tortish hojati yo'q. Yana ham telefon qilib o'zi bilan yana biroz kelishib olasizlar. Menimcha vodiliklar tilini topibdi bu yigitni. Xo'p. Mana do'stlar, dusoq qo'ylarimizni ham olib chiqib oldik. Tish yormaganlari ham bormi buning ichida? Bo'lsa 2 ta bor aka. Ha, demak bo'lsa 2 ta bor ekan. Qolgan hammasi dusoq. Dusoq. Qo'chqor qo'shilganmi yo'qmi bularga? Bularga qo'shilmagan aka. Bular adilni boqilgan-a? Bular o'sadi, nasib qilsa. O'sadi. Keyingi yilga zo'r qo'zi beradi, nasib qilsa. Nasib. Yo, hozir buni bu yil qo'ysa bo'ladi-ku. Bo'ladi. Endi o'sha dusoqqa chiqdimi? Bo'ldi, qo'yishaverish kerak, choriga chiqib bola beradi. Ana shunday. Soni nechta buni? 10 ta aka. Soni 10 dona. Yaxshi. Birtasini tishini bir ko'rsatingda. Birtasini tishini ko'rsating-a. Yaxshi, dusoq qo'yimiz, 2 tish qo'yimiz. Mana 2 tish qo'yimiz. Bo'ladi, bo'ladi. 2 tish. Xullas, hammasi 2 tish ekan. Birta aytganingizda yormaganlari bo'lsa bordir. Yormagani mana bu qarasi. Qaysi? Kichkinaroq-a? Kichkinaroq-a? Demak, yormagan ekan. Yaxshi, tushunarli. Qo'ylarni aytib keling bu yerga. Tez-tez. Xo'p. Demak, nechta dedik sonini? 10 dona. Endi bularning narxini qanchadan qilib berasiz? Kelishtirib ayting faqat. Bularga bularning nasibsa ular onasiga qo'shib olsa, mana qilib beramiz. Ha? Ularni 3 dan deyapman o'zim aka. Onasiga qo'shib kimdir shunday o'zi olaman desa, chunki narxi yengiroq dusoq qo'y qidirib yurganlar ham bor-da. Shuni o'zini olaman desa, qanchadan beramiz? Onasiga qo'shmang, bo'pti. Bu 3 milliondan dastaka qilib beramiz. Ye? Onasi bilan qo'shib olsachi? Ya, endi uni kattalar bilan qo'shib olsachi? Muomala qilamiz. Yo, 3 dan og'ir Hasan. Buni sal yengillating. Hech bilmaysiz aka. Yosh qo'y, nasib 5-6 sa qo'shsin oladi. Bitta gap aytaman, xafa bo'lmaysiz, lekin berasiz. Pasan so'ramayman, insof sari baraka deyman. Shunaqasi ham o'zi bozorda ko'ryapsiz. 3 millionga qo'ysa ham beryapti, 2.5 millionga qo'y ham beryapti. Lekin bu unaqa arriq qo'y emas. U unaqa bu qo'ymasin uchun unaqa 3 millionlik bozorda ko'rsatdik, unaqa sifatli qo'y emas. Yeni bitta bo'lak, qolgani 1 yem. Ha, bittasi bo'lak. Sariq bo'lak mana mana. Sariq bo'lak qolgani 1 yemmi? 1 yem. Yaxshi. Demak, qarang. Keling, mayda chuda qilmaymiz. 28 dan berasiz. Yana dastavka qilib berasiz. Ha. Ketadi aka. Yo, kam bo'lmaydi. 28 dan yomon so'ramadim. 29 dan bersa dastavka qilib beramasan aka. 29 dan dastavkami? Hasanjon, bular 29 demangda, shu 28 dan kelishtirib beravering. Yana dastavkasini qilib bersak, xudo xolasa, hali buni ham yana vodiyga sotasizmi? Ha? Lekin chiroyli narx bo'ldi. Kunni sig'iga qiynalmaylik biz ham. Qo'yda ham qiynalmaylik. Ana shunday yashang. Bo'ldi, salomat bo'ling. Haydang bularni ham. Mana do'stlar, narigilarni nechidan beradigan bo'ldik ularni, kattalarini? 32 dan shu qo'zi ichida.